Bozorni ko'ryapsizlar, bu narxlarni ko'rib ketaman. Bu yoqda ham bor. O'sha optimda sotishyapti. Ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda shu bozorlar, boshqa narsalar hammasi bor. Aka, qanchadan bo'lyapti? Necha puldan bo'lyapti? Sizlar har xil qarang, mana bunisi moli 25 million bo'ldi, 20 litr sutiga mana. Yoningizda mana olib. Bu ha? Ha, mana o'sha 25 million bo'ldi, suti bor. Hop, mana bunisi 65 million bo'ldi aka. Buni 40 litr suti bor. Bolasi o'zinikimi aka? Ha, o'ziniki, o'ziniki. Bolasi bilanmi? Ha, bolasi bilan 65 million. Yoningizdagichi? 50 millionga sotdik buni. Ha, baraka bo'ldi ha bunga. Aka, necha puldan bo'lyapti bular? Do'stim, bular 33, bitta joyga 33 bo'lsa, haydab. Bormi uyda yana ko'pmi? Yo'q, uyda ko'p emas, hozir bir 15 tacha qolgan uyda. 15 tacha. Necha puldan qilib berasiz? Bozor qancha qildi aka? Bozor 31 bir joyda qolyapti, bir joyda bermayapmiz. Necha pulga beraverardingiz? 33 bo'lsa shu atrofida kelishib nima qilib beramiz, dostavkasini qilib beramiz. Nomeringizni ayting aka. 97lik 414 55 01. Quvvat akani oldilari keldi. Quvvat aka, necha puldan bo'lyapti bular? Mana 33 dan kami bor aka. Yoshi qanaqa? Necha oy? 4 oydan 5 oygacha. Zot qanaqa aka bilan bilmaganlar. Aya. Ularchi yo kattaroqlari aka? 7 oydan 8 oygacha. Necha pulda olsiz aka bularni? Bularni 41 dan so'rab turibmiz, ozgina kelishtirib beramiz bir joyda bo'lsa aka. Bozoringizni o'tib berasiz aka? O'tamiz, o'tamiz. 105 104 54. Ko'ring mana aka, ko'ring. Necha puldan bo'lyapti? Ikkitasi 16 milliondan kam bor. 16 million. Yoshi qanaqa bularni? Yoshi aka 1 yoshga bormagan bular. Bir yoshga bormaganlar. Buzoqlarchi yondagilar? Buzoq uchalasini ko'ring mana, uchovini oling. Qanchadan deyapsam? 11 milliondan kami bor. 11 milliondan kami. Bozor qancha qildi? Tanlab olishga aka, tanlab olavering, 8,5 dan 9 millionga savdo qoldi. 8 million 9 milliongacha. Mashinasini 9,5 ham qoldi. Necha puldan bo'lyapti bular? Bular 28 dan 33 milliongacha. 28 dan 33 milliongacha. 12 boy soni, ikkita simental, 10 tavli ko'l. Bozor qancha qildi aka? Bir joyda kim oldim desa hammasini bir joyga 29 milliondan berib yuboramiz. Necha pulda olsa aka bularni? 17. Necha oylik bular? 6 oylik. Bozor qancha qildi aka? Necha pulga beraverardingiz? Bozoringiz bersa. Aka, necha pul qilishdi buni? Necha pulda olsiz? Mismga oling. Ha, mis, mis. Necha puldan bular shok bular? 13 13, 14, 12. Necha oylik, yoshi qanaqa? 3 oylik. 3 oylik. Bozor qancha qildi aka? 10 11 qilyapti, 11 yarim, narigini 10 qilyapti. 10 ha? Ha, bor. 35 kam bor. Bozor qancha qildi aka? 30. Yoshi qanaqa bu? Necha kilo chiqyapti aka bular? 10 oylik aka. 10 oylik, ha? Necha pul deyapsiz aka? 24. 24. Ularni 12 dan so'rayapman. Necha oylik aka? 3 oylik, 3 oylik. 3 oylik. Jaydarilar bular manimcha. Onasi qayerda aka ularni? Onasi Necha oylik bular? 1 yasharli. Orqasida ham siznikimi? Necha pul deyapsiz orqadagini? Orqadagi kattasi necha pul deyapsiz? 50 million. Bozoringiz bersa. 35. Bularchi? 45. 45 dan ekan. 35. Bizani ham Jo'ylonimiz platformasidan foydalaninglar. Bu yoqda mana shunaqa hayvonlarni sotib olib, sotsa bo'ladi va bozorga kelib o'tirmasangiz ham bo'ladi. Qaysidir ma'noda. Lekin baribir bozor ishi boshqacha. 45 so'radi. 45. Yoshi qanaqa aka kattalari? Kattasi 4-bolasi yonidagi. 4-bolasi. 15 milliondan. 15 milliondan. Nechi bosgan bular? Bir bosgan. Bir bosgan, ha? Bozor qancha qildi aka, sir bo'lmasa? 27. Do'st buni 30 so'rayapman. 30 so'rasa. Bozor qancha qildi? 26,5 27. 26 ham 27. Nechi pulga berib yuborasiz? 30 dan sena beramiz. 30. 8 oylik buzoq. Nechi pul deyapsiz aka bularni? 13 dan berib yuboraman, bo'lmas. 13. 13 dan. Tuqqanmi nechi marta aka? Bir bosgan ekanasiz. Bir bosgan, ha? Nechi pul bo'ldi aka? Qancha bo'ldi aka? Nechi pul bo'ldi? 30. Ha, 34 million bu. Ha. 34 million ya. 6 litr suti ham bor ekan, mana bu bo'g'oz ekan. Buni qancha deyapsiz aka bo'lishini? 13 ga berib yuboraman. 12 bilan 700 qildi. 13 ga berar ekan. Bozor 12 million 700 qildimi? Ha. Bozor nechi pul qildi? 18 million. Necha yosh qanaqa? Yoshi 1 yashar. 1 yashar. Nechi pul deyapsiz buni? 36. Bozor qancha qildi aka? Yosh qanaqa? 8 oylik. 8 oylik normal ekan, ha, yaxshi. Aka, nechi pul deyapsiz buni? 26. 20. Yosh qanaqa? 5 oylik. 5 oylik. Ha, 26. Bozor qancha qildi aka? 21. 21. Bozor 21 qilibdi. Mana bu zotdagilar 30 deyishyapti ekan akamizni. 30 million. Necha oylik aka, qanaqa bular? 1 yoshdan sal oshgan. 1 yoshdan oshgan местный. 31 so'raysiz. Necha oylik? 2 yashar. Qancha deyapsiz buni? 26. 26 yoshida qanaqa? 9 oylik. 9 oylik. Yosh qanaqa aka? Nechi pul bo'ldi? 63 ming tarozi. 63 dan taroziga. Nechi pul bo'ldi aka? 66. Oh. 66 dan baraka qil. Nechi pul so'rayapsiz aka? 32 so'rayotgan ekanlar. Yosh qanaqa aka? 66 dan urilibdi. Nechi pul deyapsiz aka buni? 16.